Konuşalım. Biz bugünkü videomuzda birinci videomuzun devamlı olamiz. Ana videomuzni boshlashim oldin kanalimizga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Va birinchi qism videomuz albatta chiqdi. Ana unda boshladik. Biz kreativga o'tib qolibdi va mana shu vaniyada olamiz. Biz hech narsa olganimiz yo'q. Mana o'z holda turibdi. Ukam ham qo'shilib olgan. Mana keyin divanimizni olamiz. Mana ukam kanaliga o'tib obuna bo'lib qolinglar. Nalir Salimov Avrofond. Ukamning kanalida turli xil qiziqarli qo'shiqlar, Avrofondlar bo'lib o'tadi. Bizning maqsadimiz uy qurish edi. Endi daraxtlar toza, bu narsa qilib uy qurishimiz kerak. Ukam nimadir beraman deyapti. Uka yasab. Bittang ham yo'qmi? Temir. Ukam kirka berdi. Va toshni men o'z bo'ynimga olaman va ukam esa daraxtni o'z bo'yniga oladi. Hop, endi esa daraxt ham toshlar yig'ib olishimiz kerak. Videomiz albatta qiziqarli bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan like va obuna, bizdan esa qiziqarli videolar. To'g'ri go'sht ko'p va lekin baribir kerak. Qancha qolsa keyin ham go'sht qilishni to'g'ri keladi. Shuning uchun hozirdan o'ynardim. Lekin ukam telefonni original Minecraftni ko'tarolmaydi uchun men ham Minecraftda survival agar video yoqotgan hozir pauza qilib qo'ying va to'g'ri men juda ko'p seryapman, lekin bu atigi ikkinchi videomizda. Paytgacha 5 ta video qo'ysak ham mayli edi. Lekin atigi bu ikkinchi videomizda ilk kunda olyapmiz. Hech kim like bosib obuna bo'lmaganda ikkinchi qismini chiqaryapmiz. Ba'zi youtuberlarga o'xshab. 200 ta like o'tirmasam, birdaniga video chiqaryapmiz. Ancha temir topdi. Xo'p. Endi biz kerak. Daraxt. Xo'p, kommentga yozib ketinglar. Sizlarga qaysi Minecraft original yoki oddiy? Yo'qmi ham? Yo'q. Masalan, men original Minecraft yoqadi. Original Minecraft esa xohlaganingizcha mod qo'shib, mazza qilib o'ynashingiz mumkin. Oddiyda ham serverga kirib o'ynashingiz mumkin. Qanaqa server desalaring, uni o'zim alohida qilib, agar o'xshasa
ana shu serverda qo'yib o'taman. Agar o'xshamasa esa yo'q. Boshqa videolar qolsa davom etaman. Ukamni videolarini ham tomosha qiling. Albatta, beringlar turli xil qo'shiqlar qo'yib boradi, ayniqsa telefon uchun Avro. Va keyingi videomizda qanday video chiqishini masalan ba'zi qishloqda qarab eng ko'p komment yiqqan odamni binoan aynan o'sha videoni olishga harakat qilamiz. Biz hozircha bu videoni telefonda ko'ramiz. Agar sizlar like bo'lsa, obuna bo'lib podpishka qilasizlar, biz keyinchalik olishimiz mumkin. Faqatgina sizlar yordamlaring kerak. Sizlardan hech kim pul talab qilmaydi. Faqatgina qo'shsalaring o'zingizga yetadi. Hop. Endi gap tuzilsam, ba'zi yo'qam mumkin. Aka opa jangi bo'lsa, albatta ko'ramiz ikamiz. Biz juda ko'proq daraxtlar to'plashimiz lozim. Chunki u qolganimizda juda ko'p daraxt ketib qolishi mumkin. Hop. Endi esa ukamga ovqat beramiz. Qo'ydan qancha? Hop. Mana ukam ham chiqib ketadi. Buning videosi tugadi. Bitta urib edim, toshli toporim sinib ketdi. Unda video sizlarga yoqsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz keyingi qismni albatta chiqaramiz. Sizlar like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Unda xayr.